Assalomu alaykum. Salomatmisiz qadrli obunachilar? Hozir Boymirza Hayitning Turkiston, Rossiya va Xitoy oralig'ida kitobini mutolaa qilayotganimda ko'zim bir ajoyib ma'lumotga tushdi. Bu ma'lumotni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. O'zbeklar Abulxayrxon boshchiligida 1428-1429 Janubiy Sibirdagi Tura shahrini zabt etdilar va 1446-yilga qadar bu shaharni o'zbeklarga boshkent qildilar. Abulxayrxon 1446-yilda hukumat markazini Sirdaryo bo'yidagi Sig'noq shahriga ko'chirdi. Bu shahar 1468-yillargacha o'zbeklarning boshkenti bo'lib qoldi. Abulxayrxon boshchiligidagi o'zbeklarning qudrati qalmoqlarga qarshi 1446-yildagi Sig'noq jangidagi mag'lubiyatdan so'ng zaiflasha boshladi. O'zbeklarning bir qismi Abulxayrxonga xayrixoh bo'lmaganlari o'zbek jamoasini tark etdilar. Bu o'zbeklar bora-bora qozoqlar deb nomlandilar. Fikrlaringizni izohlarda kutaman.